Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdalillahi nahmaduhu ve nestaînuhu ve nestağfiruh ve na'ûzu billahi min şurûri enfusina ve min seyyiâti a'mâlinâ. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlilhu fela hâdiye leh. Ve neşhedü en la ilâhe illallah vahdehu la şerîke leh. Ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resûluh. Emma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teâlâ ve berekâtuh. Bismillahirrahmanirrahim. Siz bilan bizning hamshaharimiz Sirojiddin O'shining Badul Amoli asarini o'qiyapmiz. Bu Ahli Sunna val Jamoaning Moturidiy aqida maktabini ko'zga ko'ringan 4 ta kitobdan bittasi. Faxrlanishimizga arziydi siz bilan bizning hamshaharimiz. Sirojiddin O'shi 27-chi baytda aytadi: "Wa haqqun amru bi'rojin va sidqun" فَفِيهِ نَصُّ اَخْبَارٍ اَوَالِي Manu cihattan tercümesi Miraç işi haq ve rastur o haqda âli haberlerinin bayanı bulgeni sebepli Nazmi bayanı Miraç vakiyası haq ve rastı bil âli haberlerde kelgendir dalil Bu bayitte Sirojiddin O'shi Ahli sünna vel cemaanin mana şu İsra ve Miraç vakiyasiga bo'lgan e'tiqodini bayon qilgan. Ma'lumiylar, Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'ni Allah azze ve celle ikram kılıçını xohlagan vaqt kelganida Makka-i Mukarramadan Baytul Maqdisga İsra hodisasini berdi. Ya'ni İsra degani tungi sayr degani. Ve o yerdan Baytul Maqdisdan 7-chi osmonga ko'tarildi. Alloh azza va jalla ana shu g'ayb olamidagi narsalarni uzotni ko'rsatdi va uzotga bir ikrom ko'rsatdi. Mana shu paytda payg'ambarimizning hayotidagi eng ulug' hodisalardan biri Miroj voqeasi to'g'risida sahih xabarlarda bayon qilinganidek e'tiqod qilishlik lozimligi uqtirilyapti. Isro va Miroj voqeasi to'g'risida birodarlar juda ko'p kitoblar yozilgan. Ana shu İsra ve Miraç vakiyasının tafsilotları unda bayon qilingan. İsra ve Miraç. İsra degani tungi sayr degan ma'noni bildiradi lug'aviy jihatidan. Endi istilohiy jihatidan Rasulullohning Makka shahridan Quddusga tungi sayri İsra deyiladi. Mana shu istilohiy ma'nosi bo'ladi. Endi Miraçchi. Miraç Nabi sallallohu alayhi vasallam o'sha kechani o'zida Masjidul Aqsa'dan Oli samolarga keyin Sidratul Muntahoga ko'tarilishiga aytiladi. Va ana shu kechani o'zidayoq Baytul Maqdisga qaytganligi xabarlari berilgan. Endi Miroj deganda nimani tushunamiz desa, insonni pastdan yuqoriga ko'taradigan asbobga Miroj deyiladi. Bu narvon deysizmi, lift deysizmi, kran deysizmi, nima bor yana inson yuqoriga ko'tariladigan, mana shu narsalar Miroj deyiladi. Lekin payg'ambarimiz Osmonga ko'tarilish uchun keltirilgan merojni qanday ekanligini biz aniq ayta olmaymiz. Chunki Rasululloh aytadilar, so'ngra meroj keltirildi, uni ta'riflagani go'zalligini tilim ojizlik qiladi dedilar. Merojning go'zalligini ta'riflagani tillar ojiz bo'ladi deganlar. Endi meroj g'ayb olamining narsalaridan bo'lganidan keyin u g'aybiy narsalarning hukmi qatorida shaklini, holatini, rangini, qandayligini bilishga urinib, aqlni qiynash durust emas. Rasululloh aytdilar, Miroj osmonga ko'taradigan narsa ekan, juda ham go'zal ekan, tamam. Chunki atrofimizdagi narsani 3 ta doiraga bo'ldik, mana Asmol Husno daslarida. O'zi ham bor, izi ham bor bo'lgan narsalar. O'zi yo'q, lekin izi bor bo'lgan narsalar. O'zi ham, izi ham yo'q narsalar. Uchga bo'linadi atrofimizdagi narsalar. O'zi ham bor, izi ham bor narsalarni idrok qilishlik, mo 5 ta his qilish a'zoimiz bilan bo'ladi. Ko'ramiz, ushlab ko'ramiz, hidab ko'ramiz va hokazo. Ikkinchisi, o'zi yo'q, lekin izi bor. Bu narsalarni idrok qilishida aql bo'ladi asbob. Ya'ni mashinani g'ildiragini izi turibdi. Mashina o'zi yo'q, lekin izi turibdi. Demak, aqlingizni ishlatib mashina bor deysiz. Endi 3-chi doira bu g'ayb xabarlari o'zi ham yo'q, izi ham yo'q. Bularni idrok qilishligidagi asbob sodiq xabarlarni tasdiqlash. Inson qabrga qo'yiladi, qabri ko'zlar yotadiganchalik kengaytirib qo'yiladi,
aqlga sig'mayapti. Qana qilib kengayadi? Ikkita farishta kiradi, gurzini ko'tarib boshiga chopadi. Qana qilib ko'taradi? Yo'da bitta odam zo'rga tiqilib yotadi-yu. Siz monavi narsani yoki monavi ikkinchi doiradagi narsa bilan g'ayb olamini idrok qilishlikka harakat qilmang. Bizni qopilardan farqimiz ham shunda-da. Qiyomatni kim ko'rib ketdi? Jannatni kim ko'ribdi? Do'zaxni kim ko'ribdi? Qabrdagi hisob-kitobni kim ko'ribdi? Biz mana shu payg'ambarimiz aytgan xabarlarga tasdiqlaganligimiz uchun mo'minimiz boshqalardan farqimiz bor. Me'roj ham shular qatorida. Rasululloh mana bunday dedilarmi? Tamam, o'shunday ekan. Unga kirishmaymiz. Ammo istilohda ko'tarilish ma'nosidagi masdariy ma'no iroda qilingan bo'ladi. Endi savol bor. Isro ham, Me'roj ham bir kechada bo'lganmi? Yoki alohida bo'lganmi? Qaysi biri avval bo'lgan, qaysi biri keyin bo'lgan? Agar alohida bo'lgan bo'lsa. Isro va Me'roj voqeasi payg'ambarimizning uyg'oqliklarida bo'lganmi yoki uxlayotganlaridanmi? Payg'ambarimiz bilan bu Isro va Me'roj voqeasi bir marta bo'lganmi yoki ko'p marta bo'lganmi? Bu haqida turli fikr mulohazalar bor. Isro va Me'roj voqeasi qachon bo'ldi degan savolga 6 xil qarash bor. Mana kitoblarimizda 6 xil qarash bor. Rasululloh 10-yilda nubuvvatni 10-yilda Hadisha onamiz vafot etdilar, orqasidan Abu Talib. Hadisha onamiz payg'ambarimizning uyiga kirganda qalbiga taskin berib turadigan, qo'llab turadigan tiregi edi. Undan tashqari boy ayol edi, Rasulullohning tirishligini yof qo'ygan edi muammosini. Tirishlik g'ami bo'lmagan payg'ambarimizda payg'ambar bo'lganidan keyin. Ungacha tijorat qilganlar o'zi. Ko'chada Rasulullohga har kim ozor aziyat yetkaza olmas edi. Faqat Qurayshning zodagonlari, sayyidlar ulug'lari. Abu Talib vafot etganidan keyin endi Rasulullohga Qurayshning to'g'ri kelgan odami kelib ozor beradigan boshladi. Payg'ambarimiz aytadilar, "Menga Qurayshdan haqiqiy aziyat Abu Talib vafot etgandan keyin yetdi" deganlar. Mana odamlardan iborat ikkita suyanchig'i Rasulullohni vafot etdi. Quraysh umuman da'vat qilishni man qilib qo'ydi. Toifga chiqib da'vat qilib kelganida toshbo'ron qilib haydash toifliklar. Makkaga kirgani xavotir bilan turibdilar. Mut ibn Nadiydan himoya so'rab kirdilar Makkaga. Mana shunday holatda Alloh taolo payg'ambarimizga ikrom ko'rsatishni xohladi. Qaraylarda toshbo'ron bo'lib toifdan chiqib ana shu Utba bilan Shaybani bog'iga kelib Robbisiga duo qilganida. 10 yilda duo qilganida. Parvardigor mazmuni, meni kimga tashlab qo'yasan? Oxiri ko'rmaydigan yo'lgami, rahim qilmaydigan dushmangami? Holini bayon qilib turib, nima uchun munosabatni menga berding demagan. Holini bayon qilib turib, Parvardigor, ofiyating yaxshiroqda deb turib, Allohdan ofiyat so'radi. Va payg'ambarimizga Alloh taolo shu yerda tasalli berishni boshladi. Birinchisi Addos kelib iymon keltirdi. Tasalli Tog' farishtalari keldi Jabroil alayhissalom bilan. Pachaqlab tashlaymiz agar xohlasangiz mana shu mushriklarni. Ikkinchi tasalli. Mana shu tasallilar qatorida Alloh taolo payg'ambarimizni 7-chi osmonga ko'tardi. Hech qaysi payg'ambarga bermagan maqom martabani berdi. Bu Isro va Me'roj voqeasi Alloh taoloning payg'ambarimizga bergan tasallisi edi. Payg'ambarimizning ko'nglini ko'tarishi edi. Demak, bir kechada bo'lganmi yoki bir necha kechada bo'lganmi? Rasululloh uxlayotganda bo'ldimi? Uyg'oqligida bo'ldimi? Ikkalasi bir bo'ldimi? Alohida-alohida bo'ldimi? Uxlayotgandami yoki uyg'oqligidami? Bunda turli qarashlar Isro va Me'roj haqida kelgan rivoyatlarda bayon qilgan voqealar sababidan kelib chiqqan. Ana shunday voqealardan birida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam payg'ambarlarni ko'rganligi haqida xabar berganlar. Bu haqida mulohazalar quyidagicha bo'lgan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning Isro va Me'roj kechasida payg'ambarlarni ko'zlari bilan ko'rganlar rivoyat qilingan. Yana uzotning barcha payg'ambarlarni samoda ham ko'rgani zikr qilingan. Rasululloh buroq otini minib turib Baytul Maqdisga kelganida hamma payg'ambarlarni Alloh taolo tiriltirib ruhi bilan jasadi bilan Baytul Maqdisga Masjidul Aqsoga tizib qo'yganida va Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ularga imom bo'lib namoz o'qiganlar. Mana tasallini qarang. Bitta joyda bitta payg'ambarda bo'lishi qanaqa barakot, xayriyat.
endi bir joyda hamma payg'ambarlar Odam alayhissalomdan Iso alayhissalomgacha qancha payg'ambar kelgan bo'lsa, hammasini Alloh safga tizib qo'ygan edi. Bu qanaqa ikrom, qanaqa izzat. Shunga ko'ra ba'zilar Nabiy sallallohu alayhi vasallamning tunda sayr ettirishlari uyquda bo'lgan deb sahih xabarlarni rad qilishadi. Chunki ular og'ir vazmin narsani yuqoriga harakatlanishi va o'likni tirilishi odatga xilof deb bilishgan. Lekin ulamolar mana shu sahih xabarlarni qabul qilish lozimligini aytishgan. Ha, og'ir narsani yuqoriga ko'tarilishi og'ir narsani pastga tushishga o'xshagan narsa. Jabroil alayhissalom mana yengil bo'lishiga qaramasdan pastga qarab tushgan. Endi xuddi shunga o'xshagandek Muhammad alayhissalom ham og'ir vazmin bo'lsa ham yuqoriga ko'tarilishligi aqlga to'g'ri keladigan narsa. Chunki osmonlarni yerni ustunsiz yaratib qo'ygan Allohga vazmin narsani tevaga ko'tarishga ko'tarib bo'lishlikka qodirligi hech kimga sir emas. O'liklarni tiriltirishlik Alloh taolo uchun hech narsa emas birodarlar. Alloh taoloning qudratiga vazmin narsani o'sha darajaga ko'tarishlik qiyinchilik tug'dirmaydi. Yana payg'ambarlarni vafot etib ketgan bo'lsa ham qayta tiriltirib bir safga namozga tizib qo'yishligi Alloh taolo uchun ham nima? Oson bo'ladi. Imom Jaloliddin Suyuti Isro va Miroj haqida shunday deydi. Mufassirlar, muhaddislar, fuqaholar va mutakallimlarning barchalari Isro va Mirojning uyg'oqlikda bir kechada bo'lganiga ittifoq qilganlar. Bu haqida ochiq-oydin sahih xabarlar kelgan. Qur'on Karimda bu haqida shunday deyiladi. Isro Makkadan Baytul Maqdisga sayr qilish Qur'on oyati bilan sobit bo'lgan. Endi Rasulullohning Baytul Maqdisdan 7-chi osmonga ko'tarilishligi hadislar bilan sobit bo'lgan. Shuning uchun kim Isroni inkor qilsa kofir bo'ladi. Chunki Qur'on oyatini inkor qilgan bo'ladi. Endi kim Mirojni inkor qilsa kofir bo'lmaydi, fosiq bo'ladi, bid'atchi bo'ladi. Alloh azza va jalla Isro surasida shunday deydi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير Öz bandası Muhammed Aleyhisselam'la unga mucizelerimizden ko'rsatish uchun Makka'dagi Masjidul Haram'dan Quddus'dagi biz atrofini barakotli qilgan Masjid-i Aqso'ga tunda sayr qildirgan zotga tasbih aytilur. Mana Isro voqiyasi Makka'dan Quddusga bir kechada safar qilishligi, sayr qilishligi Qur'on oyati bilan sobit bo'ldi. Kim Isroni yo'q desa kofir bo'ladi. Mana tasbih aytiladi. Tasbih birodarlar ulug' ishlar qarshisida aytiladi. Subhanalloh dedingizmi? Demak ulug' ish bo'ldi. Endi agar payg'ambarimiz Makka'dan Baytul Maqdisga Isro kechasida sayr qilishi uyqusida bo'lib, u zotni faqat ruhi bilan bo'lganida bu ishda alohida bir ulug'lik bo'lmas edi. Quraysh ham bu narsani darrov inkor qilishga shoshmas edi. Endi banda deganda birodarlar ham jasadi ham ruhi tushuniladi. Agar Isro hodisasi Rasulullohning ruhini o'zi bilangina bo'lganida jasadi bilan emas, bandasini ruhini sayr qildirgan zot deyilgan bo'lardi. Oyatda bandasini dedi. Banda dedimi? Jasadi ham ruhi ham tushuniladi. Shundan kelib chiqib turib birodarlar, biz Rasulullohning Isro va Miroj voqiyasi ham jasadi ham ruhi bilan bo'lgan deb e'tiqod qilamiz. Qolaversa payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Makka'dan Baytul Maqdisga safari Buroq otini minib bo'lgan. Buroq otini minib bo'lgan. Endi Buroqqa birodarlar ruh mindirilmaydi. Jasadi bilan ruhi bilan bo'lgan Muhammad alayhissalom mindiriladi. Demak, mana shulardan ma'lum bo'lyaptiki, Rasululloh ham jasadi, ham ruhi bilan mana shu sayrda bo'lganlar. Endi savol tug'iladi. Alloh taolo 7-chi osmonga payg'ambarimizni ko'tarmoqchi bo'lgan bo'lsa, nimaga Makka'danlar ko'tarib qo'ymasdan Baytul Maqdisga olib bordi? Baytul Maqdisga olib borishligini hikmati. Isro va Miroj kechasida avval Baytul Maqdisga borib, keyin samoga ko'tarilish haqida shunday deyiladi kitoblarimizda. Baytul Maqdisga olib borilishida Rasulullohning
Miroç haqidagi sözlerini rost ekanligini izhor etish hikmati bor. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'ye qaytib kelib bugün kechasi Baytul Maqdisga borib ertalab qaytib keldim deganida Quraysh ishonmadi. Agar uzot Makka'dan to'g'ri ko'tarilib osmonga chiqib tushganida osmon xabarni aytsa qabul qilmasligi aniq edi. Endi nimaga borildi? Rasulullohning rost gapirganligini isbotlashiga imkon bo'lishi uchun. Rasululloh Baytul Maqdisga borib keldim dedilar. Ertalab hali 7-chi osmonga chiqqan aytmagan edilar. Shunda Quraysh yig'ilib kelib u rost zotni yolg'on chiqmoqchi bo'lishdi. Biz bir oyda borib keladigan masofaga bir kechada borib keldingmi? Aqlga sig'maydi-yu deyishdi-da Baytul Maqdisga borib, Masjidul Aqsoni ko'rib kelgan odamlar boradi Qurayshning ichida, savdo bilan borib kelgan. Shular Rasulullohni yolg'onchimi, rostgo'ymi tekshirishlik uchun Masjidul Aqsoni sifatlab ber bizga deyishdi. Çünkü Abu Bakr Siddiq aytgan edi, "Ya Rasulullah, siz Baytul Maqdisga, ya'ni Masjidul Aqsoga bormagansiz umringizda, ammo ichimizda ana shu masjidni ko'rib kelganlar bor, sifatlab bering" dedilar. Shunda Rasulullah sallallohu alayhi vasallam ularga Masjidul Aqsoni sifatlab berdi. Demek, avval Makka'dan Baytul Maqdisga borib, keyin osmonga chiqib ketganligining bitta hikmati Quraysh so'raydigan bo'lsa, isbotlashligi uchun. Undan tashqari ana shu Baytul Maqdisdan qaytib kelayotganlarida yo'lda karvonni xabarini berdilar Rasululloh. Ularni suvini ichib qo'yganligi, ichidan bitta tuyasi qochib ketganligi va Rasululloh osmondan turib ularga tuyalar falon joyda deganliklarini aytdilar. Necha kunda keladi bu karvon deyishganida payg'ambarimiz 3 kun yoki 5 kun dedilar. Karvonni boshlab kelayotgan oldidagi katta tuya rangi manaqa, sifati manaqa, jabduqlari manaqa deb aytib berdilar. Quraysh chiqib Rasulullohning gapini rost ekanligini ko'rishdi, lekin qabul qilishmadi. Demek, nimaga Baytul Maqdisdan ketdi desa osmonga. O'sha yerda bo'lgan narsalarni keyin aytib berganda Qurayshga nima bo'lsin? Dalil hujjat bo'lsin. Payg'ambarimiz 7-chi osmonga Sidratul Muntohogacha ko'tarib borishligi u zotning ham ruhi ham jasadi bilan bo'lganligiga dalil bor. Astagfirullah. Wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda Sidratil Muntaha, indaha Jannatul Ma'wa. Najm surasi. Va dar haqiqat uni boshqa safar ko'rdi. Sidratul Muntaha oldida. Payg'ambarimiz Jabroil alayhisalomni 23 yillik muddat ichida turli ko'rinishlarda kelganligini ko'rganlar. Masalan, o'sha Arba'in Navoiy kitobimizdagi 2-chi hadisda soch-soqoli qop-qora, kiyimlari oppoq, notanish kishi suratda kirib keldi Jabroil alayhisalom odam suratida. Banu Qurayza g'azotiga da'vat qilib, Jabroil alayhisalom sahobalardan Dihyatul Kalbini suratiga kirib keldi va boshqa o'rinlar. Ammo Rasululloh Jabroil alayhisalomni asl o'zini qanday yaralgan bo'lsa shu suratida ikki marta ko'rganlar. Bir marta vahiyda olganida Makka'da, ikkinchisi ana shu 7-chi osmonda Sidratul Muntohoni oldida. Shuning uchun Alloh taolay aytibdi va dar haqiqat uni Jabroil alayhisalomni Muhammad alayhisalom boshqa safar ko'rdi Sidratul Muntoho oldida. Uning huzurida Ma'vo jannati bor. Demak Rasululloh ikki marta ko'rgan. Ko'rishlik uchun Rasululloh ham jasadi bilan ham ruhi bilan o'sha yerda bo'lishligi kerak. Mashhur vatandoshimiz Najmiddin Nasafiy Isro va Miroj haqida shunday yozgan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning uyg'oqligida jismonan samoga ko'tarilishlari, so'ngra Alloh xohlagan oliklarga yuksatilishlari haqdir. Alloma Taftozoni aytadi, mazkur matnlarni sharhlab Masjidul Haromdan Baytul Maqdisga qilingan Isro Qur'on bilan sobit bo'lgan xabar. Yerdan samoga ko'tarilishi mashhur xabar. Samodan jannatga yoki arshga yoki undan boshqa joyga ko'tarilishlari ohad xabardir. So'ngra to'g'risi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam robbilarini qalblari bilan ko'rganlaridir, ko'zlari bilan ko'rgan emas. Safiyur Rahmon Muborak Furi Rohiqul Maxtumda mana shu Isro va Miroj voqeasi qachon bo'lgan degan masalaga 6 xil qarashni keltiradi javob qilib. Birinchisi, Isro Alloh u zotni nubuvatga musharraf etgan yili bo'lgan deydi. Ya'ni payg'ambar bo'lgan yili ko'rdi deb aytadi. Ikkinchi fikr,
Peygamber bo'lganlaridan keyin 5 yil o'tib bo'ldi deydi. 3-chi fikr nubuvvatning 10-chi yilida, Rajabning 27-chi kechasida bo'lgan deyiladi. 4-chi fikr hijratdan 16 oy oldin, nubuvvatning 12-chi yili, Ramazon oyida bo'lgan deyiladi. 5-chi fikr hijratdan 1 yil 2 oy oldin, nubuvvatning 13-chi yili, Muharram oyida bo'lgan deyiladi va 6-chi fikr hijratdan 1 yil oldin, nubuvvatning 13-chi Robiul avval oy 13-chi yili Robiul avval oyida bo'lgan deydi. Keyin so'zda davom etib aytadi bu alloma, Isro surasida Isro qissasi bitta oyatda zikr qilingani, so'ngra Bani Isroil va ularning buzg'unchiliklari haqida so'z yuritilgani, keyin Qur'onning eng to'g'ri yo'lga hidoyat qilish haqidagi xabar berilgani hamda bu oyatlarning orasidagi bog'liqliklar va ularning hikmatlari haqida atroflicha so'z yuritib oxirida aytadiki, ushbu hikmatlarga ko'ra Isro 1-chi Aqaba bayatidan salgina oldin yoki 2 Aqaba bayatlarining orasida bo'lgan deyiladi. Demak, Isro voqeasi Makkadan Masjidul Aqsoga ko'chishligi Isro oyat bilan sobit bo'ldi. Rasulullohning Baytul Maqdisdan 7-chi osmonga ko'tarilganligi Rasulullohning hadislari bilan sobit bo'ldi. Isroni inkor qilgan odam kofir bo'ladi, Me'rojni inkor qilgan odam fosiq bo'ladi. Sofoloyor bobomiz aytadi: Yaqin bilgil, ana Me'rojin e'yor, tani birla edi, ham erdi bedor. Habibin har nechuk qilsa sarafroz, Xudoni rahmati ko'pdir emas oz. Ya'ni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni Me'roj kechasida uyg'oq holda bo'lganligi, ham ruhi ham tanasi bilan bo'lganligi haq deb bilgin. Zero Alloh taolo o'zini suyukli bandasini xohlaganicha izzat ikrom qilishi mumkin. Buni hech qanaqa ajablanarli joyi yo'q. Xulosa, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning Isro va Me'roj hodisasi haq. Biz bunga iymon keltiramiz. Isro Makkadan Baytul Maqdisga qilingan tungi sayr bu Qur'on oyati bilan sobit bo'lgan. Uni inkor qilgan odam kofir bo'ladi. Rasulullohning Baytul Maqdisdan 7-chi osmonga Sidratul Muntahoga ko'tarilganligi va mana shu g'ayb olamida ko'rgan narsalar Rasulullohning hadislari bilan sobit bo'lgan. Buni inkor qilgan odam fosiq, fojir bo'ladi, ammo kofir bo'lmaydi. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما